Xabaringiz bor, futbol bo'yicha O'zbekiston olimpiya terma jamoasi tarixda ilk bor olimpiada yo'llanmasini qo'lga kiritdi. Tarixiy natija qayd etgan terma jamoamizni qo'llab-quvvatlash maqsadida O'zbekiston klub boshchiligida "Men O'zbekistonlikman, qonimda g'alaba" loyihasiga start berilgan edi va bugun loyihani suratga olish jarayonlarini so'nggi bosqichi amalga oshirilmoqda. Ushbu tashabbus O'zbekiston hukumati, O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi, O'zbekiston mahallalar uyushmasi, Yoshlar ishlari agentligi, Yusel kabi mutasaddi tashkilotlar va kompaniyalar tomonidan qo'llab-quvvatlandi. Men O'zbekistonlikman, qonimda g'alaba loyihasi asosida O'zbekiston milliy teleradio kompaniyasining media markazi katta pavilyonida futbol bo'yicha O'zbekiston olimpiya terma jamoasining rasmiy madhiyasi uchun tasvirga olish ishlari davom etmoqda. Paytdan foydalanib tasvirga olish jarayonlarida ishtirok etayotgan olimpiadada kuylanadigan madhiyani so'zlari va qo'shiq muallifi Abdullayev Sharifjonni suhbatga tortdik. Futbolga qiziqasizmi o'zi? O'ynab turamiz bolalar bilan, lekin tomoshabin emasman. O'tgan safar o'yinini tomosha qildik, mana shu musiqa ishlatgandan beri o'zim kuzatdim, o'zi nimaga bo'lyapti, nima bo'lyapti deb kuzatdim, to'g'risi. Harakat qilsak bor imkoniyat. Harakat qilsak bo'ladi, bu mening subyektiv fikrim. Futbolni mendan ko'proq, qattiqroq tushunadigan odamlar bor. Va shular nomi O'zbekistonlik, men O'zbekistonlikman, to'g'ri, lekin futboldan sal mutaxassis sifatida aytmayman. O'sha safarga ko'rgan narsalarimni aytsam bo'ladi. Ha, kamchiliklarimiz bor, o'pit etmagan joylarini ham ko'rdim, apriljon narsalarda, ham penalti boshqa narsada. Lekin harakat qilsa bo'ladigan. Olimpiadada ham ko'rish kerak, urinish kerak, harakat qilish kerak. Aynan sizni mana shu qo'shig'ingiz tanlanishiga asosiy sabab nima deb o'ylaysiz? Endi men uchun qo'shiqda bu. Bitta mavzu oddiy emas, haligi bir tushunarli bir mavzu bor, o'sha mavzuda trek qilganman bo'ldi. Men uchun bu ortiqcha kam yo ko'p narsa emas, oddiy ashuladaqa ashula. Mana men mavzu bor, berilgan, o'sha mavzuni yoritishim kerak bo'ldi. Ya'ni men aytmayman bu ashula, chunki bu sizga ruhiyat beradi. Bu hamma odam qabul qilishiga bog'liq. Siz bu yerda o'tirib mavzuni yoritasiz bo'ldi. Siz ishingiz shu ashulachi sifatida-da, o'zingiz mazza qilib ijro qilsangiz, o'zingiz ijro qilgan narsangizga ishonsangiz bo'ldi. Bizda ham shunaqa holat. Balki shu sababdir, men o'zim o'sha o'zimni hayotimdan kelib chiqib, mana shu ashulani qilganim sabab bo'lgandir. Undan tashqari loyiha doirasida O'zbekiston olimpiya terma jamoamizning bir qancha a'zolariga ham ko'zimiz tushdi. Oldinda turgan katta olimpiada musobaqasi oldi, ularning tayyorgarligi va terma jamoaning holati haqida ma'lumot olishga harakat qildik. Bu olimpiada yo'llanmasini olganimiz bilan hammani tabriklayman. Butun O'zbekiston xalqini. Buni biz uzoq vaqt kutgandik. Xudoga shukr, bu bizga nasib qildi. O'zbekistonni, nima deydi? Yangi O'zbekistonning yangi farzandlari biz olimpiadaga olib chiqdik. Endi hozir tayyorgarlikka kelsak, oldimizda hali yana 2 ta uchrashuv bor, o'sha milliy terma jamoasi hamda so'nggi uchrashuv Yangi Zelandiyaga qarshi o'sha Parijda bo'lib o'tadi. U o'rtoqlik uchrashuv sifatida ko'ramiz. Keyinchalik uju ofitsialni o'yinlar boshlanadi, xudo xolasa. Hozir olimpiadada biz C guruhidan o'rin olganmiz. Terma jamoamizni, o'sha olimpiya terma jamoamizni guruhdagi holati qanaqa? Birinchi o'yin musobaqa bevosita favoritlaridan biri Ispaniya bilan bo'ladi. Ispaniya bilan o'yinga kelsak, biz u jamoa Ispaniya bilan biz Toshkentda ham o'ynaganmiz. Bu jamoaga qarshi menimcha qiynalmasdan o'ynaymiz, xudo xolasa. Bu o'rtada nima deydi, vatan shani turibdi. Bu yerda bunaqa payti hech narsani o'ylamasdan faqat oldinga. Faqat oldimizga shu maqsad qo'yiladi, eng yuqori cho'qqi chempionlik. Terma jamoamizda kayfiyat a'lo darajada. 2 kun oldin yig'ildik va olimpiadaga tayyorgarlikni boshladik. Hammaning kayfiyati a'lo darajada, olimpiadaga yo'llanma oldi. Endi olimpiadada ham yaxshi maqsadlar bilan borib, yaxshi o'yinlar ko'rsatmoqchimiz. Avvalambor hammasi Allohdan. Endi biz har doim yuqori maqsadlar qo'yib kelganmiz. Har bitta musobaqa qatnashishdan oldin Allohga shukr, yaxshi natijalarga erishib kelganmiz. Bunisidan ham yaxshi a'lo darajadagi maqsadlarni qo'yganmiz. Tanlangan madhiya yanada kreativ va sifatli bo'lishi uchun olinayotgan klip idealligi jihatdan boshqalarga o'xshamasligini inobatga olib, chet eldan operator va tasvirchilar delegatsiyasi ham loyihaga jalb qilingan. How do you feel here in Uzbekistan? Is that good enough for you? I love being in Uzbekistan. In fact, men O'zbekistonda ko'p marotaba bo'lganman, fotosessiyalar qilganman. 2015-yildan beri kelib turaman. Shuni aytadigan bo'lsam, O'zbekiston men uchun begona emas. Tushunarli. O'zbekistonda kimlar bilan ishlagansiz? Qanaqa proyektlar olgansiz? Sir bo'lmasa shu vaqt. O'zbekistonda qilgan eng taniqli ishlarimdan biri bu Welcome to Bukhara roligi. Bundan tashqari Scorpion filmini ham suratga olganman.
Eslatib o'tamiz, loyiha 30-iyun Yoshlar kuni munosabati bilan Humo Arenada bo'lib o'tadigan katta gala konsert mobaynida taqdimot qilinishi rejalashtirilgan bo'lib, 1-18 iyul kunlari keng ko'lamli Qonimda g'alaba challenge'iga start beriladi. Parijda o'tadigan Olimpiadada O'zbekiston delegatsiyasiga omad va zafarlar tilab qolamiz.